Xabaringiz bor, Vazirlar Mahkamasining 2022-2026 yillarda Olmaliq KMK aksiyadorlik jamiyatining nodir metallar va qattiq qotishmalar ilmiy ishlab chiqarish birlashmasining rivojlantirish dasturi to'g'risidagi qaror asosida Samarqand viloyatidagi ingichka volfram konining texnogen chiqindilarini qayta ishlash uchun OKMKga yer qari uchastkalaridan foydalanish huquqini beruvchi ruxsatnoma taqdim etilgan edi. Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 26 apreldagi farmoyish ijrosini ta'minlash maqsadida ingichka volfram konining texnogen chiqindilarini qayta ishlash, volfram konsentratini ajratib olish hisobiga yangi turdagi yuqori qo'shilgan qiymatli eksportlarni ishlab chiqarish ishlari bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirildi. Jumladan kombinat mutaxassislari tomonidan mazkur obyektda respublikada ilk marotaba volfram tarkibli texnogen chiqindilarini qayta ishlash texnologiyasi sanoat miqyosida yo'lga qo'yildi. Mazkur texnologiyaning sanoatga tatbiq etilishi natijasida joriy yilning avgust oyida ushbu konda ilk mahsulot olinishiga erishildi hamda ushbu mahsulotga xalqaro sertifikat berildi. Olmaliq kon metallurgiya kombinatining Vazirlar Mahkamasining 473-25 avgustdagi qarorining ijrosini ta'minlash maqsadida ingichkada o'sha chiqindilar, yillar davomida yig'ilgan chiqindilarni qayta ishlab, u yerdan 0,004% chiqindilarni, valfran tarkibidagi chiqindilarni qayta ishlab, uni boyitib 34-40%gacha boyitib, uni korxonaning Chirchiqda joylashgan nodir metall va qattiq qotishmalar ilmiy ishlab chiqarish birlashmasiga yuborilib, u yerda eksportbop valfran metallini ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Aytish mumkinki, O'zbekistonda ilk marotaba bunaqa chiqindilarni qayta ishlash texnologiyasi joriy etildi. Buning natijasida o'sha mahalliylashtirish dasturi doirasida, ya'ni oldin importdan olib kelingan qattiq qotishmalar tarkibidagi mahsulotlar ishlab chiqariladi. Hozirgi kunda bizda O'zbekiston sharoitida o'sha mashinasozlik sanoati rivojlanib borishi bilan bunga valfram tarkibli mahsulotlarga bo'lgan talab oshib boryapti. Bu ya'ni o'sha metallni qayta ishlash bo'ladi. Avtomobil sozlik sanoati uchun juda katta ahamiyatga ega. Ingichka konda volfram tarkibli chiqindilar 19771 tonnani tashkil etilishi va ularning tarkibidan oyiga 9-10 tonnagacha volfram konsentratini olish mumkinligi aniqlandi. Chiqindilarni qayta ishlash, volfram konsentratini ajratib olish hisobiga yangi turdagi yuqori qo'shilgan qiymatli eksportbop mahsulotlarni ishlab chiqarishga erishiladi. Bu yiliga kombinatga 2 million dollar foyda keltiradi. Talabalik davrimizda Olmaliq kon metallurgiya kombinati haqida eshitib, undayotgan shart-sharoitlar haqida eshitib, ishlash orzusi bo'lgan, lekin orzu deyishimga sabab shuki, OKMK ish bo'linmalari biz yashab turgan hududdan uzoq bo'lib, u yerda ishlashim uchun o'z yaqinlarimdan uzoqroqda ishlashimga to'g'ri kelardi. Ammo zamonning zayli bilan prezidentimizning yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha topshiriqlari va OKMK rahbariyatining tashabbuslari asosida Samarqand viloyatida ingichka boyitish fabrikasining ochilishi nafaqat mahalliy aholi uchun, balki biz kabi yoshlar uchun katta umid ishiga bo'lib xizmat qilmoqda. Ushbu fabrikaning ishga tushirish va savdo ishlarida qatnashib, o'zining hissa qo'shilayotganidan benihoyatda xursandman va kelgusida uning uzluksiz ish rejimida ishlashi uchun hamda o'zimning ustimda ishlab barqaror samarador ishlashi uchun o'zimning hissamni qo'shishga hamisha tayyorman va bu borada yaqindan yordam berayotgan OKMK rahbariyati va avvalambor prezidentimizga shunday sharoit yaratib berayotgani uchun minnatdorman. Ushbu obyektning ishga tushirilishi o'z navbatida hududni rivojlantirish va yangi ish o'rinlarini birinchi bosqichda 82 ta va ikkinchi bosqichda esa 200 ta yaratish, aholi daromadlarini ko'paytirish va aholi farovonligini yaxshilashga xizmat qiladi.